Geymerlar uchun 3 ta kuchli noutbukni обзор qilamiz. Birinchisi MSI Cyborg. Intel Core i7 13-avlod protsessor, 16 ga 512 GB xotira va RTX 4060 8 GB videokarta. Yangi boshlovchilar uchun juda ham zo'r tanlov. Narxi esa 770 dollar. Ikkinchi noutbukimiz esa HP Omen. Ryzen 7 protsessori, 16 ga 512 GB xotira va RTX 4060 8 GB videokarta. Shuningdek, bu noutbukimizda 240 Hz lik ekran ham mavjud. Bozorda kamyob bo'lgan ushbu noutbuk sizga barcha og'ir o'yinlarni yuqori FPS da o'ynash imkonini beradi. Narxi esa atiga 1080 dollar. Uchinchi noutbukimiz esa Predator. Intel Core i9 14-avlod protsessori, 32 ga 512 GB xotira, RTX 4060 8 GB videokarta va 240 Hz chastotali ekran. Og'ir o'yinlar, stream, montaj, bularning barchasiga bardosh beradigan ushbu noutbukimizning narxi 1190 dollar. Ushbu noutbuklarni bizning do'konimizdan hamyonbop narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Instagramdan kelgan mijozlarimiz uchun мышка va коврик sovg'a qilib beriladi. O'zingizga mos noutbuk haqida ko'proq ma'lumot olish uchun bizga direct orqali murojaat qiling.